Quddus polvon, chap qo'limda 8-dan Nizomiddin polvon. Ikkoviga 100 ming so'm zoti bor. Ey Jahon akangni oldiga borib olishsin. Amin. Yiqilib qolsa men keladi yo'lda yiqitib berishim. Halollab olish, chiroyli olish. Quvonchmi qaysi? Og'abek. Baraka topasan. Oya. Yosh bachalar ko'p. Evet. Og'abekmi? Ikkita kattasini jo'natinglar. Ikkita kattasini. Bir katta. O'ng qo'limda. Sera polvon, chap qo'limda. Ispoydan Rishod polvon. Kim bo'sh? Bo'sh kim? Tort yelkada. Olish. Karankaga to'g'ri kelyapti, karankaga to'g'ri kelyapti. Yomon soladi lekin. Olim aka, mana ushlatyaptimi endi? O'ng qo'limda. Samarqanddan Husniddin polvon. Ha! Ichkari kirib ket Og'abek. Sal! Ha, qo'sh qo'y, qo'sh qo'y edi. Qo'lini qo'yirma, qo'lini qo'yirma. Ushla qo'lini. Ha, bas! Poyla Og'abek, poyla. O'ng qo'limda. Sanjar polvon. Yo'q, yo'q. Qo'y buni. Mashikoga qara. Azam sen qara. Ha. Mana ikkita yashil ham ho'kizga o'xshab shoxlashgani shoxlashgan bo'ldi. Avaz. To'ldirib, to'ldirib. Qo'y yo'ldosh aka. Ha, Og'abek. Ayağını chiqargan. Bossin, beldan bosib. Ha. Beldan bosib. Mana shu yigit ham o'zimizni beshik Davlat polvon bir qarsak bo'lsin. Chap qo'limda. Samarqanddan To'lqin rais o'g'li Imomali polvon bir qarsak bo'lsin bu ham Shetmon polvon qizga. Kim bo'sh? Bo'sh kim? Qo'y o'rtaga. Azamat, bo'shmisan? Tort, tort o'zingdan, tort. Bo'sh qol. Молодец. Ashraf polvon, bo'shmisan? Halol. 50 ming zoti bor shu ikkovi. Yana ikki kishi kelsa, ikki kishi. O'ng qo'limda. Arka, arkasiga o'tkazing. Hasandan Javohir polvon, ikkovini 30 ming zoti bor. Kim bo'sh? Bo'shdan kim? Bo'sh kim? Ashraf polvon. Ikkiga chiqarsa ikkiga. Ha, to'lay o'rningdan olshay. Mana. Zo'r to'la, haqiqatan zo'r. Bos gazini bos Og'abek. Ey, buni qayerga yetib olyapti bu? O'tir. O'tir. O'ng qo'limda. G'uzordan Nurmuhammad polvon, chap qo'limda. Chiroqchidan Akobir polvon. Kim bo'sh? Bo'sh bormi? Bo'sh Akobir. Chorakaga 10 ming. 50 ming zoti bor ekan. Qomiqdan Jahongir polvon o'ng qo'limda. Muborakdan Asror polvon chap qo'limda. Ikkovini bo'sh bakovul bormi, bo'sh bakovul? Bo'sh bakovul bormi? Amin. Allohu akbar. Iqbolingiz 50 ming zoti bor. Chiroqchida mana shu yigit Chiroqchidan Jamolxon Eshonboning o'g'li ekan. Ismi nima? Zuhriddin Quruddin polvon bir qarsak bo'lsa, Chiroqchidan kelib chiqqan. Kam emasda undan. Chap qo'limda. Samarqanddan Kavsonbek polvon. Ikkovga 50 ming zoti bor aylar. Allohu akbar. Ey ashakay zotini bor. Jabbar, silvon king qursin. Yana chekkaga chiqinglar. Chekkaga chiqaringlar. Chekkaga chiqar Nurbek. Ikkitani jo'nat bo'ldi. O'ng qo'limda. Meni Sheroz polvon. Chap qo'limda. Qo'l cho'zdi, qara qo'l turgan sinib ketadi. Ikkovining 50 ming zoti bor. Kim bo'sh? Bo'sh kim? Ko'ryapsanmi, qo'l bo'sh. Yelkasidan ushlay. Fazli polvon qarang. Qo'ling bersin. G'ayrat, g'ayrat Fazli polvon. Shodmon, chekkaga chiqaringlar. Arqa burun. Chekkaga. Nurbek, Jabbar. Turinglar chekkaga chiqar. Charchab qoldingmi? Jasur, Sodiq, chiqar. Charchab qoldingmi? Ha, qo'yar va. Ikkita kattarog'idan jo'nat bo'ldi, kattarog'idan kelsin. Kattarog'idan kelsin. Yo'q, ushlating uni, ushlating. O'ng qo'limda. Qomiqdan Qurbonnazar polvon, chap qo'limda. Nishon uchadan Nuriddin polvon, Chorak oldiga borasa 50 ming zoting bor, olmaydi. Qo'ling bersin, g'ayratli. Bo'rijon, yordam ber, Bo'rijon kel. Молодец. Ko'rdingizmi nima dedim? Молодец, chiroyli. Halol bo'ldi mana, молодец. Gel ikon. Nima bo'ldi Qo'qonch? O'ng qo'limda. Hamdulla qayerda? Yetim Husan Hamdulla polvon. Bir odam Botir polvon,